Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Bugungi darsimizda qo'zg'almas blokka osilgan jismlar sistemasining massa markazini tezlanishini topishni ikki xil usulda o'rganib chiqamiz. Demak, birinchi usulda o'sha dinamik tenglamalar tuzish orqali o'rgansak, ikkinchi usulda Xudoyberdiyev Zuhriddin ustozlariz energiyaning saqlanish qonuni orqali oson tushuntirib beradilar. Demak, boshlaymiz. Mana chizmada jismga ta'sir etuvchi kuchlarning yo'nalishini belgilab qo'ydim. Va e'tibor bering, umumiy sistemaning harakat yo'nalishi sifatida y o'qini pastga yo'naltirib yubordi. Va har bir jism uchun dinamik tenglamalar tuzishni boshlaymiz. Demak, birinchi navbatda m2 massali jism uchun dinamik tenglama tuzib olamiz. Demak, m2 massali jism uchun yozsak, m2j minus qarangik teng bo'ladi m2a2ga. To'g'rimi? Va m1 massali jism uchun dinamik tenglama tuzib olamiz. m1 j minus qarangik teng bo'ladi m1 a1ga. Ana endi chizmadan ko'rib turibdi, ikkala jism ham modul jihatdan teng, lekin yo'nalish jihatdan qarama-qarshi tezlanishlar bilan harakat qiladi. To'g'rimi? Demak, a1ni tengimiz minus a2ga. Xo'p, sistemani soddalashtirish uchun a1ning o'rniga minus a2 ifodani qo'yib, sistemani chap va o'ng tomonlarini mos ravishda bo'lib yuborsak, biz o'sha hammamiz bilgan formula iplarning tang kuchi formulasi kelib chiqadi. Demak, formulamiz qanday bo'lar edi? T barobar 2 m1 m2 taqsim m1 plus m2 ko'paytirilgan jiga teng bo'lar edi. To'g'rimi? Ana endi m1 va m2 massali jismlarni umumiy sistema sifatida qarab, sistemaning massa markazi tezlanishini topamiz. Demak, umumiy sistema deb qarayapmiz. M1 va M2 massali jismlar. Pastga qanaqa kuchlar bor? M1 plus M2 J minus yuqoriga 2 qaraylik teng bo'lar ekan M1 plus M2 AX, ya'ni sistemaning massa markazining tezlanishiga. Demak, bu yerda soddalashtiramiz. M1 plus M2 J minus 2 qaraylikning o'rniga 4 M1 M2 M1 plus M2 J teng bo'lar ekan M1 plus M2 AX. Ifodani soddalashtirib chiqsak, bizga quyidagicha formula kelib chiqadi. Qo'zg'almas blokka osilgan jismlar sistemasining massa markazining tezlanishi quyidagiga teng bo'lar ekan. Demak, M2 minus M1 M1 plus M2 kvadratı ko'paytirilgan J ifodani hosil bo'lib qoladi. Energiyani saqlanish qonuni usulida ko'rib chiqamiz. Bunda oradan ma'lum bir vaqt o'tdi deb hisoblagan bo'lsak, M2 massali jismimiz qandaydir masofa pastga tushadi, M1 massali jism qandaydir masofa yuqoriga ko'tariladi. Demak, M2 massali jism qancha pastga tushadigan bo'lsa, M1 massali jism shunday balandlikka chiqadi. Va biz bunda dastlabki holatda massa markazi mana shu sarqda joylashgan bo'lsa, keyingi holatda massa markazi albatta pastga tushadi. Ya'ni qandaydir x masofaga pastga siljiydi. Mana bu massa markazimizning tushadigan masofasini x deb belgilaymiz va energiyaning saqlanish qonuni bo'yicha jismlar sistemasi, ya'ni M1 va M2 massali jismning
x masofada ya'ni potensial energiya mgh formula bo'yicha ikkala jismimizning x masofada qancha potensial energiya yo'qotganligi demak ularning kinetik energiyasiga aylanadi. M1 va M2'nin kinetik energiyasiga aylanadi. Bunda x masofamizni, ya'ni massa markazining tushadigan masofasini uning tezlanishi va vaqt orqali ifodalab olamiz. Albatta massalarni qisqartirsak bo'ladi. Shunda J ko'paygan A massa markazi ko'paygan T kvadrat taqsim 2 deymiz. Ya'ni x nolida barobar V bu ikkita jismimizning tezliklari bo'lib biz buni AT desak bo'ladi. Ya'ni yerdagi A jismlarning tezlanishi, mana bu A esa massa markazining tezlanishi. Shunda ikkilarni qisqartirib T kvadratlarni ham qisqartirishimiz mumkin. Bizda qoladi J ko'paygan A massa markazi barobar A kvadrat. Aniqla massa markazini topadigan bo'lsak, tezlanishi A kvadrat taqsim J holatiga yetib keladi. Ya'ni bu yerda A jismlarimizning tezlanishi. Ma'lumot uchun A barobar M2 ayrilgan M1 taqsim M2 qo'shilgan M1 ko'paygan J. O'rniga qo'yadigan bo'lsak, massa markazining tezlanish ifodasi kelib chiqadi.